Qadar 4 ta bosqichdan iborat bo'lib, ularning barchasiga iymon keltirish har bir bandaga vojib bo'ladi. Birinchi bosqich ilm bosqichidir. Ya'ni iymonimiz komil bo'lishi kerakki, Alloh taolo barcha narsani umumiy va batafsil holda biladi. O'tmishda bo'lgan narsani ham biladi. Kelajakda bo'ladigan narsani ham biladi. Va o'tmishda bo'lmagan narsa mabodo bo'lganda qanday bo'lishi mumkinligini ham biladi. Barcha narsani biladi. Xoh u kichik bo'lsin, xoh katta bo'lsin. Allohning kitobida bunga dalillar ko'p. Jumladan Alloh Qur'onda g'aybning kalitlari uning huzurida bo'lib, ularni uning o'zidan boshqa hech kim bilmaydi. U quruqlik va dengizdagi hamma narsani biladi. Biron yaproq uzilib tushsa, uni ham aniq biladi. Yer tubidagi biron don bormi, ho'l u quruq bormi, hammasi ochiq kitobda bordir deb marhamat qilgan. Daraxtdan yaproq uzilib tushsa, xoh katta bo'lsin, xoh kichik bo'lsin, xoh quruqlikda bo'lsin, xoh dengizda bo'lsin, Alloh barini biladi. Tabiiyki, endi yaratilgan yaproqlarni ham biladi. Zero Allohning ilmi barcha narsani qamrab oladi. Biron yaproq uzilib tushsa, uni ham aniq biladi. Yer tubidagi biron don bormi, barini biladi. Faraz qilaylik, qorong'i kecha, osmonda oy yo'q. Osmonni qop-qora bulutlar qamrab olgan. Dengizning tubiga tushamiz. Dengizning tubidagi yerning tagida bir don bor. Donni qancha zulmat qamrab olgan? Ko'plab zulmatlar. Yer osti zulmati, dengiz osti zulmati, so'ng yomg'ir zulmati, so'ng qora bulutlar zulmati, so'ng kechaning zulmati. Bu zulmatlarning bari oyat karimadagi yer tubidagi biron don bormi degan so'z bilan ifodalangan. Keyin oyatning davomida ho'lmi, quruqmi bularning bari deb umum lafz bilan ifoda qilingan. Zero barcha narsalar yo ho'l yo quruq bo'ladi. Oyatning davomidagi hammasi ochiq kitobda bordir degan jumla esa Alloh barini yozdirib qo'ygan va yozdirishdan avval uni bilgan degan ma'noni anglatadi. Chunki biron narsani yozishdan avval u haqida ilm bo'lishi kerak. Demak, mazkur oyat karima qadarning ilm bosqichi va yozish bosqichiga dalil bo'ladi. Ikkinchi bosqich yozish bosqichidir. Bu haqida Alloh taolo Qur'onda Alloh osmon va yerdagi narsalarni bilishini bilmadingizmi? Albatta bu narsa kitobdadir. Albatta bu ish Allohga osondir deb marhamat qilgan. Demak, ushbu oyat kalima ham qadarga iymon keltirishning ilm bosqichi va yozish bosqichiga dalil bo'ladi. Uchinchi bosqich iroda va xohish bosqichidir. Ya'ni Allohning xohishi barcha narsani qamrab oladi. Osmonlar va yerdagi barcha narsalar Alloh taoloning irodasi va xohishi bilangina sodir bo'ladi deb iymon keltirish. Zero Alloh Qur'onda bir narsani iroda qilgan paytda uning ishi unga bo'l deyishdir. Shunda u bo'ladi deb marhamat qilgan. Demak, har qanday narsa uning irodasi bilan bo'ladi. Alloh xohlamagan narsa aslo bo'lmaydi. Shuning uchun Allohning xohish irodasi barcha narsani qamrab oladi. Alloh o'zi qilgan barcha narsalar uning irodasi bilan bo'lishi tushunarli, lekin inson va boshqa maxluqotlarning qilgan ishlari ham Allohning xohish irodasi bilangina bo'lishini yaxshi anglamog'imiz lozim. Zero Alloh taolo Qur'oni Karimda sizlarning orangizdagi to'g'ri yo'lda bo'lmoqni xohlagan kishilar uchun bir eslatmadir. Sizlar faqat butun olamlar parvardigori bo'lmish Alloh xohlasagina to'g'ri yo'lda bo'lishni xohlarsizlar deb marhamat qilgan. Boshqa bir oyat karimada agar Parvardigoringiz xohlasa bunday qilmas edinglar degan. Demak, odamlar Allohning xohishi bilan ish qiladilar. Yana bir oyatda esa agar Alloh xohlaganda u payg'ambarlardan keyin o'tgan odamlar hujjatlar kelgandan keyin urushmagan bo'lar edilar. Ammo ular ixtilof qildilar. Ulardan kimdir iymon keltirdi, kimdir kufr keltirdi. Alloh xohlaganda urushmas edilar. Lekin Alloh o'zi xohlagan ishni qiladi deb marhamat qilgan. Allohning xohish irodasi barcha narsani qamrab olishiga dalolat qiluvchi yana boshqa ko'plab oyatlar mavjuddir. Barcha narsa Alloh taoloning irodasi va xohishi bilangina sodir bo'ladi. Hech qanday istisno bo'lishi mumkin emas.
Modomiki osmonlar va yerning mulki Allohniki ekan, mazkur mulk Allohning irodasidan tashqariga chiqishi mumkin emas. 4-chi bosqich yaratish bosqichidir. Ya'ni osmonlar va yerdagi jamiki narsalarning yaratuvchisi, egasi, tasarruf etuvchisi va sultoni Alloh taolodir deb iymon keltirish. Zero Alloh Qur'onda Alloh barcha narsaning yaratuvchisidir deb marhamat qilgan va ushbu oyatdagi barcha narsani degan lafz umum ma'noni ifoda qiluvchi lafz bo'lib, biron narsa undan mustasno emas.